Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani G'umoyli mahalla fuqarolar yig'ini G'umoyli 1-ko'chasida joylashgan 2 sotixli bo'lgan xonadonimiz sotiladi. Shu xonadonimiz sizlarga qisqachagina qilib video обзор ni qilib beramiz. Toshkent yo'lga ketishda G'umoyli MFI yozuvdan примерно bir kilometr ichkariga kirganda joylashgan bu hovlimiz. Sizlarga qisqachagina qilib обзор ni boshladik. Mana bu ko'chamizning ko'rinishi. Mana bu ko'chamiz. Mana hovlimiz bu joyda joylashgan. Kirish darvoza qismi. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 30 ming dollar narx aytishyapti. Albatta kelishiladigan holati bor. Egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Bu joyda 3 xonali uyimiz mavjud. Albatta bu videoni Dang'ara tumani G'umoyli MFdan uy qidirib turgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan-da ko'p joylarni reklamasini qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.